Toshkentda noma'lum shaxs birovning avtomobilini olib qochib, bir nechta mashinalar bilan to'qnashdi. Achinarlisi, avtohalokat oqibatida jarohatlanganlar bor. Ushbu huquqbuzarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Joriy yilning 31-avgust kuni ertalab soat 5lar atrofida noma'lum shaxs Shayxontohur tumani General Uzoqov ko'chasida qarovsiz qoldirilgan Lacetti avtomobilining eshigini ochgan va kalitini salonda qoldirilgandan foydalanib, davlat raqamlarini yechgan holda mashinani noma'lum yo'nalishda haydab ketgan. Shu kunning o'zida soat 16:30larda avtomobil olib qochgan shaxs Toshkent xalqa aylanma yo'lidan harakatlanish davomida bir nechta transport vositalari bilan yo'l transport hodisasi sodir etgan va voqea joyida qo'lga olingan. To'qnashuv oqibatida 2 nafar fuqaro turli jarohatlar bilan tibbiyot muassasasiga murojaat qilgan. Tekshiruv davomida aniqlanishicha, olib qochilgan avtomobilni 2004-yilda tug'ilgan Said ismli shaxs boshqargan. Mazkur holat yuzasidan unga nisbatan Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 267-moddasi 2-qismiga bandi, ya'ni transport vositasini olib qochish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi sizdan voyaga yetmagan farzandlaringizga ko'proq e'tibor qaratishingizni so'raydi. Transport vositalari egalaridan esa signalizatsiyaga ishonib qolib, kalitni avtomobil ichida qoldirmaslikni va imkon qadar mashinani qo'riqlanadigan avtoturargohda qoldirishni so'raymiz.